Ustoz, salom. Negadir menda qo'rquv paydo bo'lyapti. Qo'rquvim bor, ayniqsa erkaklar borasida. Turmushga chiqqani ham qo'rqaman, ikkilanaman, xohlamayman. Nima qilsam, javob uchun rahmat. Chunki erkaklar haqida negativ fikrlaringiz bor. Juda ham ko'p negativ fikrlaringiz bor. Erkaklar haqidagi negativ fikrlaringizni kuzatib, yozib boring. Bir hafta mobaynida har kuni erkaklar haqida negativ fikrlaringizni yozib boring. Bir haftadan keyin yozib borganingizni hammasini o'qib, yangi boshqa varoq olib, boshqa varoqda o'sha negativlarni hammasini pozitivga aylantirib yozib, eski negativ yozilgan varoqni yoqib yuboring va e'tiborni faqat pozitivga yozilgan varoqqa qaratib, pozitivga yozilgan varoqni doimiy ravishda o'qib yuring. Shunda erkaklar haqida fikringiz o'zgaradi, fikringiz pozitivga o'tadi va qo'rquv yo'qoladi. Qo'rquv qachon bo'ladi? Qachonki menga kimdir nimadir qilib qo'yishi mumkin bo'lsa. Kimdir nimadir qilib qo'yishi mumkin deb o'ylasam, demak kimdir yomon inson bo'lishi mumkin deb o'ylasam, agar men kimdir hamma narsa yaxshi inson, men bilan faqat yaxshi narsalar bo'ladi deb fikrlaydigan bo'lsam, unda menda qo'rquv qayerdan keladi? Tushunyapsizmi?